Vani endi takedownni qozog'istonlik sportchi amalga oshirdi. Endi Karimov ehtiyot bo'lish kerak parterda. Endi raqiba yaxshiroq pozitsiyaga o'tib olmoqda. Ortish uslubiga harakat qilib ko'rmoqchi endi sportchilar. Karimov hozir qo'lini chiqarib olishga harakat qilyapti. Sobirovning o'sha chap qo'lini agar chiqarib ola olsa, ortish uslubidan foydalanishi mumkin bo'ladi shunda. Hozir qani ko'ramiz. Qanchalik Sobirov qo'lini himoya qila olar ekan. Yo'q, berib qo'ydi qo'lini. Ammo to'liq emas. Lekin og'ritish uslubidan baribir foydalanyapti Karimov. Mana endi ham qiyin hozir Sobirovga. Hozir ishorani qanday qilib beradi? Bo'ldi. Referi aralashishga majbur bo'ldi chunki ishora bergisi kelmadi Sobirov. Yo'q, chidardim deyapti. Lekin aslida ko'rdingiz, qo'l umuman qayrilmaydigan tomonga qarab qayrilib turibdi va hozir jiddiy jarohat yetkazib qo'yishi ham mumkin edi Umar Karimov. Shuning uchun ham referi aralashishga majbur bo'ldi. Demak, Umar Karimov, buxorolik jangchimiz ham muddatidan oldin ortish uslubi evaziga ushbu jangni o'z foydasiga hal etmoqda.